Do'stlar, bugun sizlar bilan men Arifjon. Bugungi videoda 3 qavatli uy quramiz. Vaqt bo'lsa 10 qavatmi, 5 qavatmi uy quramiz. Vaqt yetgancha quraveramiz, o'ylasam. Bu qishloqni topish uchun 11 ta bir 14 ta bir qilasizlar. Marifjon. Bizni usulini o'rgatib qo'y hammaga. Nima bo'pti? Sandiq usuli sizlarga. Avval ko'ylaklarni, ko'ylak bilan qilishdi. Ko'ylak. Nonni ko'paytiraylik, Arifjon. Ha. Давай. Давай. Bo'ldi, mana bo'ldi. Oz beraman. Mana. Temirni ko'paytiramiz, bo'ldi. Давай, temir. Blokni ko'paytirgan yaxshi. Mayli, bo'laveradi. Menga farqi yo'q. Bo'ldi. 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 Давай, bir sakda. Bu bir sakda. Bo'ldi, hammasini olaver. Bu kammi? Kammi? Ko'payib ketdi shekilli sizda. Yo'q. Kiyimni kiyib olay. Qani mana. Yesa bo'ldi, yomon bo'ladi. Bir soat tayyor, mani uyda bor-u. Mani uyda bir soat bor tayyori. Qani? Mani uyda. Kampot uydagi oldidagi. Mana. Eshigini topib olay. Mana bu. Astagfirulloh. Derazadan kirsiz nima bo'larkan? Oyog'im yetmaydi. Nechta yog'och? Yog'ochni ko'paytiramiz. Voy, ishlab qo'yibman. Ah. Unda men bunaqa qilib kelaydi kampotda. Zurdi. Arifjon, imperiya quramizmi? Oldin menim kiyimlarni olay. Voy, yana ko'ylak boribman o'zimda o'tirib. Ajab bo'lmaymi? Buni qilamiz. Endi buni bunaqa cho'p yasaymiz, qurollarni olamiz. Salom bo'ldi. Yo'q, qora daraxt. Oq kerak emas. Oq daraxt kerak emas. Ha, mana shu qora daraxtdan olish kerak faqat. Oq xuni. O'sha menga ham yoqmaydi. U qiz bolalarning rangi. Iching qorata, sani. O'shanga qorani yaxshi ko'rasan. Hozirda imperiya qurish uchun toshlar kerak bo'ladi. Tosh muammosini men qilaman, ey. Undan ko'ra ko'paytirib qo'yaveraylik. Hozir endi o'zimiz ham yetishaylik. Bo'pti. Yur uyga. Hozir. Sandig'i bor uyga. Mana sandig'im bor meni. Iploj, ertaroq aytmaysan. Balki ko'paytiramiz. 12. Pechka, verstagni ham qo'y. Verstak. Sandiqni ham, verstagni ham. Bo'l tez. Qochib turing, qo'yadigan joyimga. Qoch. Давай. Hozir. Pechka yasash kerak. Pechkadan bo'ling. Toshni qo'ying. Sabr. Sabrning toyi oldi. Bilasanmi? Buni oling-da, buni qo'ying. Kim turibdi? Bitta yetadi. Ikkita yetadi. Bitta yetadi. Kel, mana sandiqqa kel. Qanaqasiga bitta yetadi? Sandiqqa. Ha, ko'paytirishmi? Ha, давай. To'xta. Olib qo'y, olib qo'y. Bitta. Ikkovsidan bitta. Ikki yigirma ikki. Xullas, bo'ldi. Ko'payib ketdi. Hozir men esa beraman shunaqa. Qo'limdan ham tushib ketdi. Mengachi? Sen nima qilasan? Hozir beraman. Mana bu yerdan esa olib. Oho, to'rtta man ko'rganimda ikkitamikin. Zo'r uy bo'ladi shekilli, qarab turgin. Mana shu zo'r uy bo'ladi. Mana 24 ta ko'paytiraylik. Mana shu zo'r uy bo'ladi, qarab tur. Imperiya quraylik 3 qavatli uydan o'rniga. Ey, rostdan. 2 qavatli qilaveramiz, nima deding? Endi 5 minut bo'libdi. Olishni boshlayman. Qo'yyapman narsalarni. Mana hozir ko'paytirishni boshlayman. Yo'q, o'zi 8 tagidan ham ko'payib. Bu qayerdan ko'paytirdingiz? Ye, he. Shuncha. I daraxt ko'paytirish kerak, ahmoq. Chopilmagani bormi senda? Maydalanmagan. Chopilgani bor. Bana, men olib kelyapman. Sandiqqa kir. Sandiqqa. Voy, kunim. Maniki to'qay. Sandiqqa kir. Ikkita. Davay. Ko'p olib qo'y, To'xta, ma. Davay. Olib qo'y. Bitti, sira bitti. Qarasa, odam bo'ldi, qarasa. Bo'ldi. Senga. Mana shuncha bo'ldi. He, undan ham oshiq. Yo'q, ancha. Ye, he. Mencha ko'p. Yetadi senga. Ikkita daraxtdan shuncha daraxtmi? Davay. Ana so'zi keliblar mani. Mayka quray, mayka. Mana shu yerda tekkiz ekan. Bu oldin divan topib olaylik. Qo'y. Qani quyosh? Mayka. Quyosh qani? 10 ekan. 2, 3, 4. Tekkizroq joy tanlasangiz bo'lmasmidi? Eng tekkizi mana shu. Xo'llasing. Ye, ko'rasizlarmi daraxt ko'pligini? 3, 4. 4 ta yetadi-ya har bittada. 8 ta qilish kerak. 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5. 5 ta bo'lib ketdi. Bittasini. Unda baland bo'lib ketdi bunisi. Noto'g'ri qo'yapman. 2, 3, 4. Men qo'yay. Nechtadan edi? Mana shu nechtadan? 4 ta. 4-chi qo'y. Noto'g'ri qo'yibmiz. Nimaga? Voy, shunday bilaman. Bitta, ikkita, uchta, to'rtta, mayda bo'lsa, beshinchi mana shu yerga qo'y. Endi men qanaqa chiqaman? 1, 2, 3, 4, 5. 5. Bitta, ikkita, uchta, to'rtta bo'libdi. 2, 3, 4, 5. Mendachi? Hozir 1, 2, 3, 4, 5. O'zi bilasanmi qo'shni? Ha, bilyapman. Qoching. Men bilmayman. 2, 3, 4, 5. Endichi? 5 ta qo'yma tepaga qarab. Hammasini 5 tadan qo'yib ketibman. Mayli endi. Katta qo'yib. Mayli. Voy, to'g'ri. To'g'ri, mana sindirish kerak, bersa. Endi zo'r bo'lsin, qo'y. Hozirda lapata yasab oladi. Yo'q, endi men maza qilib yuraman tepada. Ye, hey. Maza. Uzunligini ko'ryapsizmi, do'stlar? Sen mana Yuhu. Ey! Ahmoq, tozala mana sana. Bo'l. Menda lapakka yo'q-da. Yasasam bo'ladimi? Ahmoq. Bo'l. Hozir mana pastda. Kirgim yo'q ekan. Arifjon, ha, videoni tugatamizmi? Ikkinchi qismi chiqishi uchun nechta like yog'ish kerak shu video? Yo'q, nechta obuna deng? Ha, bo'pti, nechta? 10 ta yetadimi? 20 tacha. Ha, bo'pti. Va birinchi qism tugadi.